O'rtoqlar, bizani katta filialimizda shunaqangi chiroyli заколка li, зажим li, xullas, заколка ni shunaqangi ko'p turlari borki, narxlarini ham bomba qilib chiqazganmiz. Kelgan klientlar shokda deb, bundoq qarashyapti deb. Mana narxi 20 000-ku, donasi 20 000mi, pachkasi 20 000mi deb hayron qolib olib ketishyapti. Rostdan pachkasi shunaqa zo'r заколка lar. Hech qayerda 20 000 emasdi. Qaranglar bularni asalligini. Ro'molli opa singillarimizni ro'mollariga taqib olishsa bo'ladi. Ro'molsiz opa singillarimizni sochlariga chiroyli qilib taqib olishsa bo'ladi. Qizaloqinglar uchun ham olsanglar bo'ladi mana. Makiyaj qilayotganda ham bundoq qistirib qo'ysanglar bo'ladi yoki bo'lmasa make-up qilayotganinglarda sochinglarni oldi xalaqit bersa, ободок lardan olib ko'tarib olsanglar zo'r turadi. Bunaqa пружинка li bunaqa заколка larimiz, rezinkalarimiz bor. Mana ko'rasizlar, xillari bilan olib kelganmiz. Qizaloqlar uchun shunaqa kayfiyat beradigan зажим larimiz ham bor. Qaranglar, yumshoqqina ekan.